burada olar. Sergeli maşını bazardan inamarkalarına bir katordan kursatıştı. Boşta hemen bana. İnstagramımızdan birinci boşladık anımız Toyota Camry. Niçin motorlu yakın? 2 tur motorlu 2008 yıl. Ejigar portlar unatılgen. Salonları. Rangi kara rengde. Bejvi. Ok rengdeki salon. Avtomat karabke. Audi sistemaları. 90 yok. 90 km kontrol. Probeglari 240 km tezlikke. Ruşna tonus o yok da. Şu desek, lüklar ham bor. Oppoq chiroylikgina salon. Hammasi elektronli. 2 tur motor. Bir ko'rsatib ketaylik. Ikki tur 16 klapanlik, 4 silindrlik. 4 silindrlik. Bu yerda ABS tormoz, Delfor akkumulyator, 5 turbinli atmosferli motor. Bilsak. Ha, kraskalar qayerda? Petnosi bor. 10% 20% petno. 10% petnosi bor. Sakadiskasi 16 razmerdagi, 215 razmerdagi sakadiska, zavodskoy o'ziniki. Orqa sidenalari bu yerda kurilka uchun joy. Mana chiroylikina kengish, orqada ham deflektorlari bor, havo urish uchun. Şöyle sök. Açıda ne diyor herhalde? Benzin daha ki? Benzin. Benzin. Aka, rasfot kança böyle attı? Rasfotu. 10'ta. 10'tadan ziyot rok. Şakarda çıkı. Hiç rasfot kalar. Telefon numara atarsın aka? 90'lık. 328 12 23 telefon qilib kelish orasida do'stlar. Toyota Camry. O'rtoqlar, keyingi ko'rsatadiganimiz Nissan Tiana qora rangdagi chiroylikgina nikel xromlari bilan birgalikda. Hammasi zavodskoy bu nikellari. Pastlarda ham bo'lgan mana. Full komplektatsiya bu. Ishlar ancha kengish. Sedena sahrantlari ham bor, elektronli hamma narsasi, ligravkalari ham mana elektronli. 260 speedometer tezlikleri, avtomat karabka, bu yerler Mercedes'de açıladigan, bar, BGV salon, çimlik polik, çimlik polik ama uzun egen, zavodskoy. Ana, panorama lük, ikitalik, orta tarafta ham, out sistemalar hamasi, monitorlik, çıralik yine, ikinci katar sedinaları, parfirvenli, deşik deşikçalik, sedinalarda ahlaj daniye, padagrif var mı, orkalarda? Şunun teşkilçilik de bu. Orkalarda ham. Bor. Bisküvi çoğu dostu. Kalp bilen kese uzak çağırı. Motor da bir oç kurstelik. Neçe abiyon? Oça mı? Oça inçe gel. V6. Üçü neçe motor? Üçü iki. İki beş. İki beş. İki beş. Alt silindirlik. Hmm. V abrazisda, benzinda, kondisionerlari bor, ABS, hamma narsasi bor. Yangi akkumulyatorlari. Rasxot qancha bo'lyapti? 10-12. 10-12 shahar ichiga. Trassaga 7ta 8ta. 9ta 8ta. 8ta 9ta. Bo'ladi, hozir mana Audi ni ko'rsatamiz keyingisi. Audi A4. Bagajdan qancha? Bagajdan 16500. 16500. Onun altında bir şey, bagaj ancak kengiş ekran. Ancak genel pasta zapaskalar yan bora. Zapaske, oho. Mana zapaskaları, böyle de damkırat balon kürsüleri yan bor. 16500, variant ke, VIP ke? Yok. Fakat nakke. Ke. Fakat nakke, ke, kilişi orası da dostlar. Telefon numarı zaten de. 99'lik. 99'lik. 404. 404. 59-99. 59-99. Do'stlar, keyin ko'rsatadiganimiz Audi metal kasetdagi Audi A4 aniqrog'i Germaniya, nemis bejvi salon bu ham. Inomarkalar ko'proq bejvi ishlatilar ekan mana. O'rtasi material, yonlari ham material, общий material, material sedenalar. Avtomat karobka, Audi sistemasi bez monitor, probegi 287 000, probegi bor.
motorni ochdik. Xudo xohlasa biz luklik Audi A4 orqalarda bu yerda shtorkasi ham bor. Chiqarib ilib qo'ysa bo'ladi. Knopkada qayda oldida knopkasi bormi? Salondan knopkasi bor, o'sha bilan chiqadi bu. Voy, zo'rku. Tishlarni ko'rsak, anchagina normalda bu sedan orqa hozir bu tarafga surilgan, oldiga ancha joyi bor. Shuning kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Inomarkalarga o'zi kichkina bo'lmaydi. Bu orqadan ochamiz. Bu yerda ham shtorkasi bor, bu ham elektrikski. Elektrikski chiqib tushadi. Motor 1.8 turbo 4 silindrlik. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta. 4ta silindrlik, mashina benzinda, ABS tormoz, konditsioner, hammasi bor. Aka, narxi qancha edi uni? 10.5 ming. Yili necha ekan buni? 2005. 2005-yil 10.5 ming. Normal. Sakadiskalari 16 razmerdagi. Kraskalar qayerda buni? O'tpetida bor, uni hech qanday turdar yo'q. O'dar yo'q, petnasi bor. Ash kamre narxini aytdim, aytmadim esingga yo'qda. U qancha edi? 14.5 ming. Qancha aytmadim shuni. Sukmetrga masalangiz kommentariyaga agar narxini endi aytib ketdim, esimdan chiqib qoldi. Telefon nomerini aytasizmi? 128-45-62. Kodi? 98. 98'lik 128-45-67. Do'stlar, sizlarga ko'rsatadiganimiz elektromobillar inomarka qatorlaridan Hyundai Kona oq rangdagi va bu qana qarang, bu yashil ko'k aralash ko'k rangdagi ikkita Hyundai Kona avtomashinasi. Birinchisini oqdan boshlab ko'rsatishni boshlaymiz. Do'stlar, porglari bunaqasi hammasi plastmassadan bo'lgan. Paroglari elektropaket, bunda hamma narsa elektronni, bunga mexanik narsani topish qiyin do'stlar. Audio sistemalar monitor, chiroylikgina yumshoqqina rul, rulam elektrlangan silliq boy zona, bu ne distansiyonni saqlab, ana tormozlash, chiziq ushlash, o'z pravka joyida ochish va stabilizatsiya funksiyalari. Bu yerda USB port, AUX va bezprovodnoy zaryadka hammasi bor. Охлаждение сиденья, подогрев сиденья, руль, подогрев электронный, автопарковка, ручной тормоз. Олдан очамыз. Моторды көрсәтүш үчүн. Колонкалары Крел. Ауди системалардан файдаланган Hyundai. Арка сиденьялары. Иштер анчагына. Тонировкасы рөхсәт бар абыны? Узаш кылган сизде. Узаш кылган сизде тонировкасыга 1 жылдык рөхсәтти билан биргеликте. Bizim zavodskoy sakadiskalarda 17 razmerdagi bagaj ruchnoy ko'tarilish uchun. Bu yerda 220 voltlik zaryadkasi, ichida 380 voltlik bestra zaryadkasi ham bo'lish kerak. Anchagina katta bagaj, Kona elektrik. Mashina Andijonniki. Bu ochilishi yonda. Mana elektromotor, bu yerda akkumulyator, tagida polna akkumulyatori, ABS tormozi bor, konditsioner, hamma narsasi bor. Narx qancha ekan? 33 ming yili. Ha, tepada polna xarakteristikasi bor. 17 ming probegi bor. Qishga 450-500. Yozda 600-650, ancha uzoq yurarkanda, kak Tesla. Narxi 33 ming. Kami bor, kechiktiriladi. Hammasi telefon nomer mana bu yerda yozilgan. Keyingisini ham ko'rsatamiz. Hyundai Kona ko'k rangdagi, yili 2019 buni ham, 31 ming yurgan, yurishlari bir xil. Telefon nomerlari mana o'sha. Made in Korea, Koreyadan keltirilgan. Andijondan sotuvda hozir. Andijondan sotuvda, Sergelida olib kelingan. Shu desak, elektropaketda bu ham bir xil komplektatsiyadagi adashmasam, qo'shimcha jihozlar ko'rmayapman. Haligiday silipoy zona hamma narsasi bor. Podogrev sidena, bezprovodnoy ham bor. Охлаждение сидена, рул подогрев бар. Hamma narsasi joy-joyida. Bunda tonirovka yo'q ekan. Bitta farqli tarafi.
kojimni sidina parfyumimni orqa sidinalarida ham axlaj zinasi bo'lishi kerak. Должно быть багаж holatlari. Bu yerda 220 wattlik zaryadka. Pastda anchagina joylar ko'p, lekin hech narsa yo'q. Zapaskasi yo'q ekan. Ularda zapaska bo'lmaydi, elektrlarda. Nariyoqda bor. Xitoyda u. Bu Koreya. Zadniy vid kamera. Tamam. Aka, bunisining narxi qancha? 31 ming kami bor. 31 ming kami bor. Telefon qilib kelishaverasizlar. Telefon nomerlari hammasini ko'rsatdim. Do'stlar, Sergeli mashina bozoridan inomarkalarni ko'rsatishni boshlaymiz yana davomidan. Mercedes G-klassdagilar, Jeep modellaridagi. Mana balon razmerlari 20 razmerdagi balon, oq rangdagi nikellik hamma joyi paroglari bor pastda. Oyoq qo'yib chiqish uchun salonlari idealni koja plastik. Bu yerda Harman Kardon kolonkalari, BMW'niki bilan bir xil, bu yerda ham Sedaner degrovkalari, elektrisiga 3 zonada saqlanib bo'ladi. Salon, bar, yog'och stildagi plastik va bu yerda ochiladigan vaq maza. Chiroylikkina texnikalar ishlatilgan baribir. Aka, yili nechchi edi? 2008-yil probegi 149 ming. 149 ming. Lyuklari bor. Kattagina video registratorlik old oynalari. Bu yerda mana ko'rib turganingiz telefon nomer 2008-yil. Telefon nomerlarini aytib o'tdim degan umiddaman. Ovoz tizimlari monitorligini ham aytdim. Orqasini ochadigan bo'lsak. Ana. Oho. Kengishligini mana. Kolalar ham bor ekan ichish uchun. Endi bularni ochsak, kolalar qolib tushib ketib qoladi. Qo'lim zaynit. Elektropaketda bosganimizda avtomatikki yopiladi. Prisos bilan birgalikda. Aka, narxi qancha ekan? A, narxi? 27 ming. 27 ming. To'liq nomi nima hozir buni? Mercedes ML Jeep. ML Jeep. Xolas, 22 ming? 27 ming. 27 ming kami bor, variant barter. Faqat naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringizni ko'rsatdim. Telefon qilib kelishaveradilar. Do'stlar, keyingi ko'rsatadigan inomarkamiz Mazda CX-9 modeldagi qora rangdagi Jeep sifat G-klass sinfiga mansub avtomashina. Balon diametrlari 20 razmerdagi 275 shirina invalidagi balon sakaniskalari zavodskoy elektronik paketda hamma narsasi bijvi как се салон o'zim zavodskoy rollari probeg qanchaki? Probeg 50 ming. 50 ming yo'q, yangi ekanda. Yili necha edi uni? 2008. Motor almashtirilgan. O'zini motori 200 ming yurgan, yangi motor qo'yilgan. Yangi motor qo'yilgan. Bitta ko'rsatsak bo'ladi motorni. Avtomat korobka 3.7 motor. Polni full lyuklari bilan. Polni full. Eng oxirgi komplektatsiyasi. Bu mashinaning narxi 17 ming 18 ming turadi. 13 ming bo'lsa naqdga beramiz. Variant variant. Variant naqdga 13 mingga. Bu mashinaning narxi 17 ming 18 ming. Shuni bir ko'rsatib ketaylik. 13 ming 313 mingga berib olasiz. 13 mingga beramiz. Bu mashinaning narxi 17 ming 18 ming. 17 ming 18 ming. Gap yo'q. Mashina ancha ideal emas holatdagi. Ikki turib. Anchagina katta 3 qator ekanda bu. 3 qator. 7 mislik. Bagajni ochamiz. CX9 mana aytib o'tganimdek, bagajda ham g'adeta 25 kilolik bitta 10 kilolik sig'adigan bagaj sig'imi bor. Agar yopgan vaqtimizda 1.5 tonnagacha joy ochilishi mumkin. Bagajda motorni ko'rsatamiz. 3.7 obyomdagi. 3.7 obyom 6 silindrlik bo'lishi kerak. 6 silindrlik va abrazivlik. 24 klapan, kondisioner, full komplektatsiyada hamma narsasi bo'ladi. 13 ming kami bor, telefon nomerlari mana 99-223-66-66. Telefon qilib kelishaverasizlar. O'rtoqlar, hozir bundan oldin ko'rsatgan modelimdagi Mazda CX-9 rusumdagi Jeep sifat avtomashina
Mazda'da tegishli 20 razmerdagi 275. Faqat boshqacha stildagi diskalari. O'ziniki bu ham radnoy. Aka salonni ko'rsatdik. Salon kojunni qora rangdagi. Bizlar bezovta qildik. Kojunni pastlari ham plastik, kattagina kolonka, elektronni ligrovkada sedinalar. Rul stilni chiroylikkina bar va Mercedes-ga ham ochiladigan narsalari bor, avtomat korobka, audio tizimlari, biz monitor, lekin komplektatsiyalari full mi bu ham? Full komplektatsiyadagi eng oxirgi model, eng oxirgi komplektatsiyasida. Motor 3.7 24 klapanlik 6 silindrli va avval motor. Rasxoti 15 ta. Shahar ichida 15 ta. Trassaga 13 ta. Motor faqat ko'k rangda ekan kreshkalari. Full komplektatsiya, hamma narsasi, akkumulyatorlar hammasi yangi. Konditsioner, ABS tormoz. Ular bo'lmasa uyat bo'ladi. Shu desak. CX9. Aka narx qancha? 14000. Zanovet kamera 14000. Variantga barterga faqat naqdga. Mana do'stlar. 7 mestalik-a bu ham orqasidan narx ko'tarilar shuncha xato. To'g'ri. 14000 kami bor. Telefon nomeringizni aytasiz. 99 99lik 115 115 60 60 60 60. Sağ olun aka. Do'stlar, Sergeli avtomashina bozoridan inomarkalar qatoridan elektromobillarni ko'rsatishni boshlayman bir boshidan. Boya ham ko'rsatdim. Bu keyingi boshqacha Xitoy modellari. Boya Hyundai Kona'ni ko'rsatgandim bundan avval. Xitoy bunaqa ot emblemalik. To'liq nomi Hantec EX5 2018-yildagi 2000 probegi bor. Mana telefon nomerlari pastda, Telegram manzillari ham bor. Telefon qilib kelishlaringiz mumkin do'stlar. Bu yerda vizitkalar ham bor mana. Texnik xizmat ko'rsatsam o'zlaringizdan. Shu tanlagan modellarni olib yurasizlar Xitoydan. Mana kataloglari, telefon qilib kelsalaringiz, har xil modellari bor ekan mana. Ha, bu Nissan Leaf. Buni ham batarasi tagida. Tagida bu Nissan Leaf ko'rsatib qo'yishdi mana. Bu zapravkalari. 25 ustanovkalari bilan birga. Balon razmeri 17 razmerdagi, oq rangdagi, chiroylikkina. Koja plastik, koja tepasi ham plastik, yumshoq plastik. Bu yerlar ham koja, parfirmenni, elektronni ligrovkada. Katta kon tablo, kak BMW'niki stilde monitor. Bu yerlarda kamashkalar. Bu Range Rover stildagi selektor. Va chiroylikkina parfirmenni u axlazini Abdu bunda yo'q-a? Yo'q. Ikkinchi qator. Anchagina kengish. Bu yerda kolonkalari ham bor do'stlar. Bu ochtirursin. Bu 220 voltlik zaryadkasi. Bu yerdan 220 oladi, hozir 380 oladigan joyini ham ko'rsataman. Bu elektropaketda ham zadnovet kamerasi ham bor. Mana bu 380 olsa kerak bunda. Bu ham 220, 380 bormi? Zaryadka. Kelyapti, hozir bu zapchasiga olib kelganmiz. Mana o'lavidani kamerasi, kamera qo'yamiz elektronikaga. Bu zaryad nega? Zaryad ko'rsatishlari ham bor. Shuni desak, pastda bunday ko'tarsak, zapaskasi bor. Bu Konada zapaska yo'q ekan. Hantec. Narxi? Aka narxi 25000 kami bor, faqat naqdga. Kraskalari toza, yangi mashina. Nomesdan chiqargan Hantec EX5 modeli. Keyingi ko'rsatadiganimiz Yudo deb qo'shdi. Aha, buni 380 dan ko'rsatib ketaylik. Bu yerda mana 380 oladi. Bunday olsak, mana ikkita faza qo'shilgan bunda. Keyingisi Yudo modeldagi chiroylikkina buni ham bitta qo'ygan. Ha. Bu yerda 220 380 zaryadkasi. Bu bosilgan vaqti mana bu knopka ekan, kattagina.
knopka chiroyli stildagi diodli faralar, pastki tumankalar ham chiroylikkina. Nomi Judo P3 2018 2018 yilgi model, 2306 km. Telefon nomeri pastda, Telegramdagi manzurlari 360 gradusli video kameralari bor mashinada. İşler ancakine plastik, pas koca, kultika diken cilalar koca, kolonciler plastik. Ligrofkalar elektron. Şu desek, tablo uzgargan, ortada kak Honda modellerige okşak bitken. Termaşkalar, bako ligrofkalar, ortada katta monitor, oşuk kustun joy, bu selektora. Parana de barlar hambor. Koca ortası material, yollar koca. Sizin ne kızdırladın mı? Yok, hadi grif yok, adufam yok. Biraz. Orkada joylar ancakine kengi çeken o. Ortada haliki tok yok. Orka balon götürdüken. Üçüncü odan sıkıp koyadıken. Halak verirken nasıl. Zaten bir kameralar. Zapaske balon. Lilonum çürürken zaretliler ama bir yerde bana kurduk torta digen joye bu hafı var eken bu ne kadar? 17 yarım min kemi var bunu yani tipas çürürken ama hafta fasonları lüklar ham var haydi bu joyiz şu desek ya böyle böyle oşetmeyin burada fakat dvigiteli yok motor fakat. Mana dostlar, telefon numaralarını ko'rsatdik. Bu yerda hamma to'sonlik. Kanalimizda. Kanalingiz ham bor-a? Telegramda kanallari bor, hammasini ko'rib, kirib tekshirib olaverasizlar. Zakaz bersalaringiz, qolgan modellarni ham olib berishaveradi. Mana dostlar, keyingi ko'rsatadiganimiz Chevrolet Volt avtomashinasi konalarni yonida turgandi va ishiga savdo bo'layotganligi uchun bo'ya buni ko'rsatmay o'tdan o'tib ketgandim do'stlar. Bunda shunaqa elektromobil Chevrolet rusumdagi salonlari kimlik poliklar o'rnatilgan, ligrovkalari ruchnoy, kattagan audio sistemalari. Hozir shofir tarafini o'tib ko'rsataman yana bir bor. Rangi qora emas, to'q mokir asfalt desagan bo'ladi. Orqada pardalari ham bor. Ochgan vaqtimiz pastda zapasga konkret balon qilish hammasi bor ekan. Pardalar oldi. Chiqarib qo'ysak mana zaryadkasi. Amerikani, Koreyani Voltlari kelar ekan mana. Volt GV. Voltlar ham joyida. Modeldagi. Yili necha ekan buni? Hozirdan so'rab aytaman. Bu yerlari oq yumshoqqina narsalar o'rnatilgan. Stilni selektorlar ajoyib shakldagi, kak BMW'niki o'xshab ketar ekan, elektronli tormoz. Shu desak, kapotni bir ochib ko'rsataylik. Chevrolet qanaqa bo'ladi motorlari? Zaryad qanchaga yetadi? Zaryadi mana Amerikaga o'zigan. 300 km 350 gacha qishga, 400 dan 450 gacha yozga. Sovuq kunlari telefonlarda ham batareya tashlab oladiki, bularga ham ta'sir qiladi-da sovuqqa. Yozga zo'roq hor Iron. Konditsioner, motor, akkumulyator, shu desak elektronli dvigatel. Telefon nomerlari mana. 380 voltga 1 soatda, 220 ga 8 soatga zaryadga oladi. Qishda 300-350, yozda 400-450 km yuradi. 16100 km probegi. Yili 2018-yil. Aka narxi qancha ekan buni? Volt narxi qancha ekan aka? 24 ming kami bor. Kelishtirib berasiz. Mana do'stlar, Volt Hancock balon razmerlari qayta yozilgan. 17 razmerdagi saka diskasi bor. Pastlari nikl ekan, taglari tosh tegandagan joylari plastik. Narxi 24 ming.